Assalomu alaykum aziz do'stlar. Axborot texnologiyalar olamiga xush kelibsiz. Albatta, axborot texnologiyalar deganda ko'z oldimizga dasturlash, internet, mobil aloqa tizimlari hamda kompyuter texnologiyalari keladi. Aslida ham shunday. Biz foydalanayotgan har qanday axborot qurilmalari va hamda ularning ishlash prinsipi ma'lum bir dasturlash tillari yordamida yaratiladi. Demak, dasturlash tillari haqida qisqacha tanishib o'tamiz. Dasturchilar o'z navbatida asosan 3 turga bo'linadi. Bular web dasturchilar, ilova yaratuvchi dasturchilar hamda o'yin yaratuvchi dasturchilar. Ushbu yo'nalishlarning har biri yana alohida yo'nalishlarni o'z ichiga oladi. Masalan, web dasturlash frontend va backend yo'nalishlarini o'z ichiga oladi. Frontend bu saytning foydalanuvchilariga ko'rinadigan qismi. Backend esa saytning ichki funksiyalari. Frontend dasturchilari HTML, CSS, Bootstrap, JavaScript kabi web sahifaning muhim qismlarini bilishlari kerak. HTML web sahifaning asosiy tuzilishini taqdim etadi. HTML so'zi Hypertext Markup Language so'zlarining qisqartmasidan hosil qilingan. HTML 1990-yil Tim Berners-Lee tomonidan yaratilgan. CSS web sahifaning rangi, shrift o'lchamlari, elementlarning joylashuvini hosil qiladi. Ya'ni web sahifaning dizayn qismini yaratib beradi. JavaScript bu web sahifalarni o'zaro ta'sirini hosil qilish uchun qo'llaniladigan web brauzerlar o'qiy oladigan yagona dasturlash tili hisoblanadi. U web sahifalarda asosan animatsiyalar, qidiruv tizimlari kabi qismlarni hosil qiladi. Backend dasturlash sohasida dasturchilar asosan PHP, Python, Perl, Ruby, Go, JavaScript hamda Node.js dasturlash tillaridan foydalanishadi. Lekin shuni yoddan chiqarmaslik kerakki, har bitta sayt, platformalar hamda web ilovalar har xil dasturlash tillarida yaratilgan bo'lishi mumkin. Bu sohada qaysi dasturlash tilini o'rganish har kimning o'ziga bog'liq. Endi esa axborot texnologiyalari sohasida eng qaynoq yo'nalishlardan biri bo'lgan ilovalar yaratishga to'xtalib o'tamiz. Ilovalar asosan ikki turli bo'ladi. Bular mobil ilovalar hamda kompyuter ilovalar. Kompyuter ilovalarini yaratish uchun asosan dasturchilar C++, C#, Delphi hamda JavaScript dasturlash tillaridan foydalanishadi. To'g'ri, boshqa dasturlash tillari orqali ham kompyuter ilovalarini yaratish mumkin, lekin quyida biz sanab o'tgan dasturlash tillari aynan kompyuter ilovalarini yaratishga asoslashgan. Agarda siz Android qurilmalar uchun ilovalar yaratmoqchi bo'lsangiz, Java hamda Kotlin dasturlash tillarini o'rganishingiz kerak. Swift dasturlash tili esa iPhone operatsion sistemasini ishlovchi mobil qurilmalar uchun ilovalar yaratishda foydalaniladi. Endi esa o'yin yaratuvchi dasturchilar haqida to'xtalib o'tamiz. Kompyuterlar uchun o'yin yaratuvchi dasturchilar asosan C# hamda C++ dasturlash tillaridan foydalanishadi. Chunki bu dasturlash tillari grafika bilan ishlashga mo'ljallangan. Agarda ushbu dars davomida sizda ham dasturchi bo'lish istagi tug'ilgan bo'lsa, vaqtni boy bermang. Bugundan boshlab kelajak kasbini egallashni o'zingizga maqsad qiling. Buning uchun sizga MyIT Education yordam beradi. MyIT Education saytida ro'yxatdan o'ting hamda kelajak kasbini egallashni bugundan boshlang.